Ertalab soat 5 bo'ldi, sizlar hali ham uxlayapsizlar. Qani, o'rningizdan turing, soliq mavsumi boshlandi. Oh, Lui, meni xafa qilmaysan degan umiddaman. Qani, bo'la qol, meni vaqtim kam. Topgan tutganingni o'rtaga to'kib soch. Ah, Parij ajoyib shahar. Soliqlari ko'p bo'lsa, undan ham ajoyib bo'ladi. Qani, bo'la qol, Lui, agar soliqlar o'z joyida bo'lmasa, 2 barobar to'laysan. Oh, oh, ajoyib, ajoyib, Lui. Bo'pti, bora qol, senga javob. Tushunmadim, ichkarida nima bo'lyapti? Obbo, Guido, senga nima bo'ldi? Ha, yana uning tushiga o'lgan buvisi kirdimi? Obbo, Guido tushmaguri, sal qolsa esimdan chiqardi. Buving uchun ham soliq to'lash esingdan chiqmasin keyingi safar. Ha, bugungi kunim ajoyib boshlandi. Rahmat bu uyga, endi boramiz boshqasiga. Jenart, Jenart, qani bo'la qol, ocha qol, la'nati. Men ichkarida qolib ketdim deganing nimasi? La'nati, Depardiya akang qayerda? Unda uyning ikkinchi kaliti bor edi. Hali shu qilganlaring uchun onajoningni Uchqo'rg'ondan ko'rsatmasammi? Tinchlikmi, nima bo'lyapti? Mana bu la'nati soliq to'lamaslik uchun uyidan chiqmasdan bahona qilyapti. Menga qara, Jenart, Depardiya akangga ham aytib qo'y. Ertadan boshlab 2 barobar emas, 50 barobar soliq to'laysanlar. Hoy, noskadi, qani bu yoqqa chiq. Men seni yana qancha kutishim kerak? Men tushunmadim. Yana seni qarindoshing keldimi? Obbo, bu seni buvangmi? Oh, oh, yasha bor, seni bu saxiyligingdan soliq mavsumiga zarar tegmasligi kerak. Mayli, yaxshi qol, buvangga salom aytib qo'y. Iya, qayerdan bu tovush kelyapti? Chorobit, Chorobit deyapman, soliq mavsumi boshlandi. Qulog'ing karmi, nima balo? Chorobit, seni shu turqing yoqmaydi menga. Nima balo bu, loymi? Menga qara, Chorobit, aqlingni joyiga qo'y deb necha marta aytganman. Oy, la'nati, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel dedim. La'nati Chorobit anchadan beri asabimga o'ynab yurgan edi. Yo tavba, bu yerda navbat nima buncha ko'p? Tinchlikmi, nima bo'lyapti? Bepul ovqat tarqatishyaptimi? Mr. Beast yangi video olyapti. Shuning uchun talabgorlar ko'p. Yo'q, ey, Mr. Beast yangi video olayotgan ekanmi? Bunga men ham qatnashishim kerak. Unda navbatga turishing kerak. Navbatga? O, bu la'nat, yo'q. Jinotson, bu yerda aholi juda ham ko'p-ku. Meni ko'p kutishga toqatim yo'q. Jinotson, kech ham tushib qoldi. Nima hammang qarab o'tiribsan? Navbatga turgan Groxni ko'rmaganmisan? La'nati, men hali navbatni o'rtasiga ham borganim yo'q. Hell no, hell no. Tushunmadim. I want to know what kind of motherfucking deal he been getting. He need to get more of this shit. Jinotson, unda depressiya boshlandi. Hoy, hoy, o'zingni bos. Jinotson, bu ketishda men kassaga ham yetib bora olmayman. Oy, kimdir uni ovozini o'chirib biladimi? Ey, o'chirib oldingmi? Bizga hamma qarab o'tiribdi. Otajon, otajon, va nihoyat bizning navbatimiz keldi. Ey, o'chir ovozingni, o'zi sen bola meni sil qilding. Bizga Mr. Beastning videosiga tushish uchun ikkita bilet berib yuboring. Men senga qimirlamay o'tir deyapman, bola. Hozir qo'riqchilarga aytaman, seni qamab qo'yadi. Nega bu sassiq to'nka bizga biletni bermayapti? Yo, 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 uning gapiga e'tibor bermang, u hali bolada. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.